Bugungi globallashuv davriga turlicha ta'rif berishadi. Bu asrni intellektual yoshlar asri desak hech ham mubolag'a qilmagan bo'lamiz. Buni mamlakatimizda o'sib kelayotgan yosh avlodning aqliy salohiyati chet tillarni, fan va texnika hamda zamonaviy texnologiyalarni yuqori darajada o'zlashtirayotganda ham ko'rish mumkin. Mavzu muhbirimiz Jizzax shahridagi Umid ixtisoslashtirilgan davlat umumta'lim maktab internati misolida davom ettiradi. Hello my friend, I'm glad to see you. Glad to see you again. How did you spend your holiday? I spent my summer holidays very well. And what about you? I spent my holiday in Tashkent. I visited my grandparents. Mazkur ta'lim maskanidagi 1026 nafar o'quvchiga malakali va tajribali pedagoglar bilim berib kelishmoqda. Qayta rekonstruksiyadan chiqarilib, zamonaviy o'quv va laboratoriya jihozlari bilan ta'minlangan maktab-internatda asosan ingliz, nemis, fransuz, arab tillari chuqurlashtirilgan holda o'rgatiladi. Ayniqsa, har bir o'quvchi bilan alohida mashg'ulotlarning o'tkazilishi o'quvchilarning xorijiy tillarni puxta o'zlashtirishida muhim omil bo'lmoqda. Chet tillarni bilish, u ingliz tili bo'ladimi yoki nemis, fransuz, ispan tilimi? Avvalo shunisi bilan ham muhimki, o'quvchi o'sha mamlakatni o'tmishi va buguni, madaniyati hamda adabiy merosi bilan yaqindan tanishish imkoniga ega bo'ladi. Demak, o'sib kelayotgan yosh avlod tafakkurida ulkan evrilishlar yuzaga keladi. Ilmu ma'rifatni idrok eta boshlaydi. Barchamizga ma'lum, ingliz tili bugungi kunda tobora ommaviylashib borayotgan til hisoblanadi. Shu nuqtai nazardan xalqimizni, yoshlarimizni jahon afkor ommasi bilan muloqotini yanada osonlashtirish maqsadida davlatimiz bu yildan boshlab ingliz tiliga juda ham katta e'tibor qaratib boshladi. Bizni maktab internatimizda keng ko'lamli ishlar, keng ko'lamli loyihalar amalga oshirib boshlandi. Jumladan o'zingiz ko'rib turibsiz, mana bu belgini Do you speak English deb nomlanadi ushbu loyiha. Bunga ko'ra o'quvchilar ingliz tili o'qituvchilari bilan darsdan tashqari holatlarda ham o'zlarini ingliz tilida nutqini oshirishlari imkoniyatiga keng imkoniyatlar yaratib berilyapti. O'quv maskanida ta'lim jarayonidagi pedagogik texnologiya asosan o'quvchi yoshlarning qiziqishlaridan kelib chiqqan holda aniq maqsadga yo'naltirilgan. Mashg'ulotlarning seminar trening, interfaol usullarda tashkillashtirilishi ta'lim samaradorligini oshirishi bilan birga o'quvchilar qobiliyatini rivojlantirish, tafakkuri va dunyoqarashini shakllantirishga xizmat qilmoqda.